Ha? Qatti ketmas yana. Ha, oyimlarim bilan o'tirish bor edi. Mazzaya, sizga ko'chada kira qilib kelasiz, yana ko'chaga ketasiz. Senga mazza, issiqqina uyda televizor ko'rib yotasan. Ha, menga mazzami? Ha, menga mazzami? Keling, unda o'rin almashamiz. Davay, men mashinani keltirdim. Yunusobodga. Nech pul? 3000 beray hay. 3000? Bizda pochoq ham bo'lmaydi-yu. Adi, bankani sindirib qo'ydim, urushmaysizmi? Yo'q, urushmayman, qani. Ani. O sen jinnir olmasan, kallang joydamisan? O'zingizni urushmaymanmi? Oka qatga ekan. O brat, Yunusobodgami? Qo'ylu bir kishi yuramiz. Qo'ylu 4 kishi hozir ketamiz. Bu yerda o'chirib bor. Mendan keyingi kelin sizga. Bu yerda ayol kishiligingiz rol o'ynamaydi, hammi? Oyina bunaqa shirin tuxum qilib bera olmagan. Hayda ona qizim. Doda jinnir olmasiz? Shutsiz qizim. Yangingizam o'tib ketganiga mana 19 yil bo'lar ekan, xudo xolasa. Shutsiz bugun birga bugun kechki paytda. Doda, tovba qildim. O'zingiz yig'ishtirib oling. Nima bo'ldi hozir? Yonib ketdi-yadi. Buni ko'rinishi shunaqa, lekin mazasi zo'r. Ol bolam. Nima bo'ldi? Nima? Shimshib qoldi. Sen meni nisbatin bak hali. Sassiq, pensiyasiz ko'chalarda xor bugun. Men bu. Yaxshi keldingmi? Charchamadingizmi? O'zing charchamadingmi? Yomon charchadim. Bir nos uxlayman. Mana. Qornim ochdi. Nima gap? Voy, bizga olmadingmi? Bittaga pulim yetardi-da. Ha, choyxona ko'rmaganmi? Sen o'pshi oladi. Nima gap? Bulchkam qani? Qaysi bulchka? Yur. Bulchkam qani? Qanaqa bu? San ham oborib olib kelib qo'yasan lekin, abirman. Alo. Radnoy 4 ta 7 mga qovar buni sal zaryadkasi kamroq edi. Yorrasa nomer zo'rlari-yu. Chiroyli bolalarga chiroyli nomer sotib olsa yarashadi-da. Sulton san adashib oqdan nomer olib qo'ymagin. Mani fasatinga 6927 4803 nomerlar to'g'ri keladi. Bo'pti, mana chiroyli bola bo'lib ketsam, sendagi chiroyli nomerlarni qatta olaman. Hozirda oq ilovasida 100 ming so'mdan 10 million so'mgacha bo'lgan lubo chiroyli nomerlarga 50% kitti ketyapti. O'sha yerdan olarsan, agar chiroyli bo'lib ketsang, u sal variantlidi. Og'ayni, men qaysi nomeringga qilay? Sen telefon qilma, Telegramdan SMS yoz. Mani nomer ekranimda chiqsa kulib yuborishim mumkin. Futbolni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Shotni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Mashina qo'yim bo'ldi lekin. Bora, bo'pti. To'xta, gaplashinglar. Voy, endi to'g'rimiz kelganda gaplashinglar. Uchgar yur ichkariga. Ronaldo Saudi Arabistoniga pul uchun o'tdi. Futbol o'ldi. Ronaldo o'lgan futbolni tanladi degan odamlaring qani? Voy, ko'rinmayaptimi? Qatta? Bo'pti, kulavermas tumdan. Kulmasdan iloji yo'q jigar. Mana mash qasdir xonaga kirib ketgandi. Kim? A Messini zo'r komandaga o'tdi. Haqiqiy futbolni tanladi Messi. Uruguayli komandaga ketdi deganlar. Ustimdan kulavermay bo'ldi, jonga tegdi. A bugungi o'yin nima bo'ldi? Uruguayli Amerikada qolib ketdi. Bo'ldi. O'xshamadimi bugun? Nima yana? Qara Al-Nassr bilan Inter Miami 6-0 bo'ldi-yu bugun. Xo'sh. Messi tushsa ham, Ronaldo tushmasa ham. Xo'sh. A Real Barsa 4-1 bo'ldi. Yaqinda unga qanaqa bahonam bor? Ha, bo'pti. Oxirgi savolim bor. Futbol kammi o'shagi? Qurumi? Quru. Ruschasiga qanaqa bo'ladi? Suxoy. Ha, bo'ldi. O'zing. Bolle, mami knopkani ustiga bossam, bir-birimizni tanamizni almashib qoladi. Bos ko'raymi? Davay. Qiziqli ekan. Nima qilasizlar? Ishiyo! O, mani tanam bilan unaqa ishlaringni qilmagin, yarashmayapti. Nima qilib o'rganib olmayapman? You know what I mean?
odam ko'rmagan misan? Assalomu alaykum, bitta plajning berib yuboring. Nima qilamiz endi? Men bilmayman, tualetga kirib chiqay. Ey, to'xta. Mani tanam bilan kirib ketdi. Uf, kerak emas edi de shu. Kapitan Sattorov, hujjatlaringiz mumkinmi? Mana ofizda bir aniq o'zingizmi? Onay nemgur qanaqa bishontiraman. Ruşan aka salondaman, hozir chiqib boraman, jon. Sar bir kun mas bir kun, balki endi hech qachon sochni o'stirmaymiz. Kutishdan charchadim, oynaga qarab, ko'zlarim charchadi, tolalarimni sanab. O'sarmakan yoki yo'q, menga kallik yoqadi, senga esa yo'q. Manimcha u o'smaydi endi hech qachon, lekin umidim negadir so'ngani yo'q. Manganmami yoki nima deb atay, qachongacha kep keshab kiyib yashay. Sen meni yoqtirmaysan, men buni bilaman, lekin har kuni tunda nega seni kutaman. Men aniq bilaman, sochlarim o'sadi, ne qilay yuraging tushunmaydi shuni. Tushuntira olmayman, nega ishonmaysan, va quyidagi rasmlarni senga bag'ishlayman. Hozir biz safardan keldik, meni holatim kel, hozir ko'ramiz, komanda deb bo'ldi. Men uchun sochini oldirib yubora oladimi yo'qmi? Ketdi. Abu, senga bitta savol. Qanaqa? Men uchun sochingni oldirib yubora olmaysanmi? Shuncha bolani oldidi. Go'mi? Go'mi? Siz uchun oldiraman. Boqay, ketadimi? Oldirish kerak. Oldirish kerak, mushuk oldirish. Mushuk oldirding-ku? Muji. Kengiz Sultan ekan. Anichu, okey? Shu. Nima bo'ldi? Men uchun kal bo'la olmaysizmi? Sochmas, jon fido. Ketdi joch. Ana, okey. Bugun 14-fevral. Sevgilimga sovg'alar olishim kerak. Men rasxoddan qochmayman, chunki uni juda ham yaxshi ko'raman. U eng qimmat, eng chiroyli gullarni olishga loyiq. Telefoni ham eskirib qolgan. Xursand bo'lsa kerak menimcha. Bu surprizlarim aniq unga yoqadi. Sababi shuncha harakat qildim, romantikni ustol. Voy etgancha. Mani sevgan qizim yo'ku. Men o'zimni sevaman. Bu sovg'alar o'zimga. O'zimni baxtimga o'zim sog' bo'ling. Bayramim bilan. Men o'zimni sevaman. Menga o'zim yoqadi. Hey, tanrim, bana 3 tane. 3 ta yetmez, 5 tane. 5 ta yetmez, 7 tane. Ikkigacha o'lib uxlaman. Onam zo'rg'a shilib oldi o'rnimdan, ishonasam. Men hali ham uyqu to'ymadim. Qo'y bersa yana 5 soat uxlardim. Uyalmaysanmi? Sayr talab soat 5-6 gacha PUBG o'ynaganingdan keyin uxlaysan-da abetgacha. Sanchi, sasib uxlaganingni maqtanishingni qara. Kechqurun og'aynilaring bilan kompyuter xonada o'tadi umring. Nima kerishdilaring shu kungacha? Kutingda mashinang bormi? Yo'q. Shu yoshga chiqib uylandingmi sen? Yo'q. Nima gerishdik bolalar, bo'ldi, yig'ishtirish kerak bekorchilikni, uylanish kerak, mashina olish kerak, harakat qilish kerak, ish topib ishlash kerak. O'k, ketdim kontrga bolalarni aytib qo'yganman.
Joyga ketdi. O salla jinniromi salla bitta tirraqi buzoq buzyapti yana bizani. O o'tgan safar Fotihlarga yutqizib qo'yganmiz, bormasak baltun bo'lib qolamiz. Da, keldi qana.